Alaykum, do'stlar. Biza yana Farxatskidan son aytsanglar, pul yutib olasizlar. Son aytinglar, pul yutib olasizlar. 50-pul sizga oling, xohlagan tarafingizdan sanashingiz mumkin. 50-pul sanang. Qani, ketdi, sana. Qo'lingizga hamma pulni oling, sanang. Tezlikda sanab tashlaymiz. Hammasi. Yo'q, qarang, 50-pul, 50-pul sizga. Tushundingizmi? Ana 1 2 deb sanaysiz, ha, ana gap bu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Necha? 30. 30, voy, gap bo'lib chiqyapti. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 30. 50-chi necha pul chiqar ekan, do'stlar? 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Oh, ha, buni oling, oling. Kommentariy yonadigan ish qildingiz, gap bo'lishi mumkin emas. Agar, qarang, siz Temur брат ga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan хотя бы bittasiga like bosgan bo'lsangiz, men sizga yana 200 ming beraman. Agar like bosgan bo'lsangiz, просто подписка emas. Ha, bosganmiz. Like ham bosganmisiz? Bu turing, tekshirsam bo'ladimi? Qaranglar, do'stlar, mana hozir mana bu yoqqa kiramiz. Temur bilan, voy, qidirib mani hozir ko'rmadinglarmi? Voy, yemman. Voy, do'stlar, buni qaranglar, gap yo'q. Uchta videoga o'sha like bilan bosib qo'yishibdi, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, mana qarang, mana bu yoqda. Bizaniki nima deymiz endi, beramiz deb to'g'ri. Yo'q, man yor qiz ekansizlar, lekin charchamanglar, do'stlar. Xo'p, o'yinimiz yoqdimi? Charchamanglar, do'stlar, ko'ryapsizlar, shunaqa sizlar like bosib qo'yinglar, 200 ming, voy, gap bo'lishi, yonboshi ustri qiz ekanligi, gap bo'lishi mumkin.